Niqobni shundoqqina yuvib olaman. Uni ko'zini to'g'ri narsani ko'ribdi. Voy shu o'tirib berishlar taklifan. Agar hozir shuna tursalar bitta deb aytaman ismlar bilan familiyalarini. Mister Otabetov kanalda sizlarni ko'rishtirganlar. Amerikadan pishkom keldimi? Rang-barang naskila emas, zo'r g'alibda mana bunaqa qora naskini men sotib oldim. Naskigini ko'rsatsin. Naskigini ko'rsatsin. Qizilmi, yashilmi, oy. Bir 5 yil bo'lgan ekan qora naski kiymaganimga. Men rahmat sizga Halimaxon, siz sababchi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Zo'r TV telekanalining o'rlangan niqob ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Umid qilaman, bu safar juri a'zolari aynan mana shu niqobning tagida men emasligimni bir daqiqadan emas, balki hech bo'lmasam 2-chi daqiqadan keyin bilib qolishadi. Nimaga? Chunki o'tgan safari ko'rsatuvlarda men ingliz tilida, rus tilida, fransuz tilida ishlatganman. Bu safar o'zbek tilida va eng asosiysi rang-barang naskila emas, zo'r g'alibda mana bunaqa qora naskini men sotib oldim va kiring boshqa niqobdoshlarimiz. Assalomu alaykum. Bilib qolishdimi sizlarga? Yo'q, topisha olmadim. Topisha olmadimi? Demak do'stlar, hozir men sahnaga qarab yo'l olaman va umid qilaman mana shu ko'rsatuvda yoqadi, qolaversa chiqishim. Va eng asosiysi o'zbek tilida hali hech qachon qo'shiq aytmagan ekanman va umid qilaman Asilbek Omonulloh mendan xafa bo'lmaydi. Va men demak mana shu niqobni shundoqqina yuvib olaman. Iltimos menga omad tilab qo'yinglar. Va agarda haligacha kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak hozirning o'zida ushbu videoni tagiga tushamiz va u yerda qizil tugmachani topamiz. U yerda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shundoqqina bosib qo'yamiz. Oldagi qo'ng'iroqchani rasmi bor, uni ham agar bosib qo'ygan bo'lsangiz, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nimam dedim? Mr. Otabek TV kanalida va Zo'r TV telekanalining o'rlangan niqob ko'rsatuvida va 5 daqiqadan keyin sahnada. Ko'rishganda, ko'rishguncha. Hurmatli hakamlar, tayyor bo'lsangiz, biz galdagi ishtirokchini qabul qilishga tayyormiz. Qarsaklar bilan qarshi olamiz galdagi ishtirokchi! Olqishlab qo'yamiz. Voy, bizaga o'rinlardan turmasa qayerdan? Ashullachi emaslar, aniq. Chunki ma'lumchi san'atga ham aloqalari yo'q, chunki yurmayaptilar ham, значит, yurish bilmaydi. Yo, nima et, turmayaptilar? Chunki bahaybatligidan bilib qolishinglar mumkin. Yo, gaplashinglar, assalomu alaykum. Ya bu chi? O'rinlarda bitta tursinlar. Bu o'rnidan turmasa harakatini ko'rmaysiz bizmi? Yo'q, biza turmasa. Oyoqlarda jarohatlari bor. Yo, aldama Ma'rif. Ey, tashqari turuvdilar aytdi, kim o'tkizdi? Birinchi boshda yurib chiqib kelyotdilar-ku, siz borib o'tkizib qo'ydingiz-ku. Ey, Ma'rif. O'rnidan tursin. Ma'rif o'rnidan tursin. Nima bu, mamma? Nima bu? Stand, biraz stand up. Nima deyardi? Nima, mamma? Nimaga menga bunaqa qotdilar? Ko'rib qolganingiz uchun. Kimmi? Videoda ko'rib qoldingiz-ku. Ko'zni ko'rish uchun bergan. Ha, nimaga? Uni ko'zini to'g'ri narsani ko'ribdi. Ha, noto'g'ri narsani ko'ribsiz. Taga aytayman. Voy, o'tirishlaringizdan ey, sizni nima qiluvlaringizdan ey, tanidim-ku. Tanidim. Voy, shu o'tirib berishlarda tanidim. Agar hozir shuna tursalar, bitta deb aytaman ismlar bilan familiyalarini. Mana shu jestlardan bildim. Kim? Ashulachi emaslar, aktyor emaslar. Bir minut bitta o'rinlardan tursinlar, boshqa ishlar savol ham bermaymiz. Shu tursinlar bo'ldi. To'xtat. Bolalar xalqib tashlaydi, qani? Bitta o'rningizdan turing bo'ldi. Bitta turing. Bir minutga turing bo'ldi. Qaysi oyog'ingiz og'riyapti? Qaysi oyog'ingiz?
Otabek, şu ayağınız mı? Otabek mahkemi. Topla doğru. Onun sağda üçge geldi. Bitti yürü geldi. Otabek geldi. Ben bir yukarı satıp koydu. Mr. Otabek de videken aldı. Sıra koştu geldi. Mikrofonla uçar sarıydı. Bitti yürü Otabek'e. Bitti yürü. Yürü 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 yürü. Bitti yürü. Yürü bitti yürü. Ayağınız eğer euro yaptı mı? Yürü yürü yürü. Amerika'da pişkom gitti mi? Yürü de Otabek. Davay davay. Mamlaka turuşlarıyızda. Mamlaka turuşlarıyızda. Assalomu kechak kutibdi ko'rdim lagan obs qayerda. Otabekka bitta yuring iltimos, bitta yuring, bitta yuring. Hech kimga o'xshamagan yurishlaringizdan bitta. Qani chamadon bilan nima aytishdi? Bu ma'rif chamadoni Xitoydan olib kelgan. Reklama ketdi. Yo, bu o'zi yuradigan, bu menga berib turmoqchi edi, bu men bilaman deb buni. Uzoqdan kelyapti, yo'ldan kelyapti deb Otabekni olib. Mashina jamadanlarda kelganlar. Aynan, Otabek kelishi bilan zo'r tvidi hamma proyektlarda chiqishini bilamiz. Kecha nimaga uxlamaysiz? U kelgan bir yil davomida aylanib turadi keyingi kunlargacha. Yo, qishloqqa xush kelibsiz bo'yatibdi. Hali. Xush kelibsiz. Otabek mahkamov. Yechamiz. Kelishdi. Yechamiz. Yechamiz. Naskigini ko'rsatsin. Naskigini ko'rsatsin. Qizilmi, yashilmi, qora kiyib ketdimi? O'sha naski sotib qo'ymasini qora kiyib ketdilar bunga. Yechamiz. Otabek Mahkamov. O'sha hali Nyu-Yorkda Manhattanda turadi-yu, anaqa Samarqandlilar ham naqta deb turishdi-di. O'shani obrazida kelib olgan. Aynanib ketdi. What's up, man? Yechamiz. Yechamiz. Yechamiz, yechamiz. Marhamat. Aynan ay. Aynen, akurat diyeceğimler, akurat. İltimos kolini katı tek kısmen değil lan. Da, o da akurat diyeceğim. Prichoske ne oldu şimdi? Aç kini. Vay, prichoske bizi lan hazır. Aynen, aynen, Otabek! Şurağım, şurağım, hani? Otabek! Va Zo'r TV'da. Assalomu alaykum. Niqob ko'rsatuvida ko'rishganda ko'rishguncha. Otabek qari etudusiga barmi bo'yagarchilik ishlamaydi deb. Halima xonimdan bekinish nihoyatda qiyin. Assalomu alaykum. Hurmatli kattalar, biz topdik lekin. Bildim, lekin endi nima qilamiz endi? Ancha harakat qildik. Atayin o'zbekcha qo'shib qo'ydik, inglizcha emas, ruscha emas, fransuzcha emas, lekin baribir boshqalardan balki. Sizga chiqib kelishingiz baribir bekitmoqchi bo'lib, uydan ataylab chamadonni olib ketdi. O'zi yurar. Amerika aeroportlarida yuraverib charchagan istimsoli, kamroq yuring sahnada. Chamadonda mazza qilib yurdim. Xuddi Elon Musk Tesla'sida yurganday yurdim. Rahmat sizga. Lekin eng qizig'i bu chamadon meni ham ko'tarar ekan. Har chamadon aytib berdi. Dushanba ketyapman deyapti. Yaxshi keldingiz Otabek aka. Alo, darajada hammasi yaxshi. Qachon keldingiz? Ilgar kuni. Bugundan syomkadasiz. Gap bo'lishi mumkin, energiyaga gap so'z yo'q. Odatda bu jonavorga boramiz vodiyga, keyin esa Zo'r TV. Nimaga yashil qizil sarv naskidan tark etdim? Atayin, bilasizmi, mana shu ko'rsatuv uchun yo'lda qora naskini sotib oldim. Men bilaman, siz biznes klassga kelgansiz va aeroportda qora naskini. Komplektda hattoki qora naski ham yo'q edi o'zi. Bildim, Halimaxon ayniqsa ko'rib bitida biladilar. Shuning uchun har ehtimolga qarshi bir 5 yil bo'lgan ekan qora naski kiymaganimga. Ming rahmat sizga Halimaxon, siz sababchi. Qora naski kiysam bo'lar ekan, qarang. Bo'lar ekan. Ana, ana, ana. Zo'r, maladets. Olqishlab qo'yamiz. Otabek Mahkamov janoblari. Otabekka bu zolotay semichki hamda Trimuldan va shu bilan birgalikda Tushlar vodiysidan agarda uy xarid qilmoqchi bo'lsangiz 5% li chegirma. Hurmatli kasbdoshlar, hurmatli Ma'ruf Xo'ja, bizni ko'rib turgan teletomoshabinlar, sizlarga katta rahmat. Hammani juda ham sog'ingandim va o'sha gapim agarda imkoniyatingiz bo'lsa, ilojingiz bo'lsa, hozirda shunaqa zo'r sharoitlar borki, sayohat qilishga harakat qilinglar. Chunki bu borada meni eng yaxshi ko'rgan amerikalik yozuvchi Mark Twain shunday degan. Agarda siz eng sifatli bilim olmoqchi bo'lsangiz, demak albatta sayohat qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Mr. Otabek TV kanalida hamda Zo'r TV telekanalining o'rlangan niqob ko'rsatuvida ko'rishganda ko'rishguncha. Olqishlab qo'yamiz, tashakkur.